Assalomu alaykum, kachok jigarlarim. Bugun sizlar bilan o'sha hammasi o'ragan crossover trenajyorimizni ipidan ignasigacha tushuntirib o'tamiz. Do'stlar, mana bu yoqda nomerlarning o'z gradiuslari bo'ladi. Xolasanglar mana buni eng yuqoriga qo'yib, ishlasanglar bo'ladi. Bu yoqda 80 kilo toshi bo'ladi mana. Og'irlikni o'zgartirsanglar bo'ladi. Misol uchun, endi 20 kilo bilan mana ushagichlarga e'tibor beringlar. Ushagichlari ipli bo'ladi. Biceps trisepsga ishlagani bu, qanotga ishlagani bu bo'ladi. Sizlarga birinchi qanotni ko'rsatib beraman. Mana qanotga ishlagani trenajyorimiz. Mana bu holatda qanotga ishlasanglar bo'ladi. Bundan tashqari mana buni olib turib, mana tricepsga ishlasanglar bo'ladi. Xuddi mana shu holatda. Qo'lni orqasiga. Xo'p, keyin buni pastga olti nimaga qo'yib turib, bicepsga ham ishlasanglar bo'laveradi bemalol. Xohlagan gradusga qo'yib ishlatsanglar bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari buni o'zi mashq qilish nimasi darajasi buniki chegaralanmagan. Chunki bunda kami bir 40 xildan oshiq упражнение bajarsangiz bo'ladi. Misol mana buni eng tepasiga qo'yamiz. Mana tepaga chiqarib qo'ysanglar, bu ipini o'zida qo'l orqasiga ishlasanglar bo'ladi. Keyin mana bu holatda o'zingizga tortib ishlasanglar bo'laveradi. Bundan tashqari mana bicepsga ishlasanglar bo'ladi. Mana bu holatda. Xuddi mana shu holatda mana gurt pastga ishlasanglar bo'laveradi. Figura pastiga. Xo'p, keyin buni mana gradus oldiga bo'ladi, oldiga tortib ishlasalar ham bo'laveradi. Bundan tashqari mana bu yerda qanotga ishlasanglar bo'ladi. Bu yoqda kichikroq ushlab turib mana bicepsga ishlasanglar bo'ladi. Bunda ham turniklari ham bor. Xudo xolasa, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu holatdagi narxini 8,5 million so'qib beryapmiz. Agar sizlarga stuli ham kerak bo'ladigan bo'lsa, misol stuli bilan ham ko'p mashq bajarsa bo'ladi. Misol mana stuli ham mana buni mana xolasanglar jim holatga qo'yib olasizlar, xolasanglar gantel ko'taradigan holatga qo'yib olasizlar, mana bu holatda xolasanglar, mana bu holatda yotib pressga ishlatsalar ham bo'laveradi. Mana mana shu holatda pressga va bu holatda menga tosh qo'yib turib, bilin tosh qo'ygan holatda mana bu holatda oldiga ishlatsanglar bo'laveradi. Keyin buni crossoverga moslaymiz endi. Mana agar hop crossoverga moslaydigan bo'lsanglar, albatta buni jim holatga qaytarib olamiz. Buni tortamiz va mana bu holatda mana yotib gurtga ishlasanglar bo'ladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, buni 8,5 million beryapmiz crossoverda. Stulini 900 ming so'mga xohlaganlarga qo'shib beramiz. Kerak emas, crossover o'zini ham qilib beramiz. Dastavkasi body bo'ylab besplatniy. Agar Voha yoki Toshkent bo'ladigan bo'lsa, 50 qilib kelishilgan holda qilib beramiz. Pastga nomerlarga aloqa qilib qo'yasiz.